Kim ochadi endi buni? Sani ham ko'zing. Bolajonim, tez uylantir bolalarni. Keyin o'tirib kelaman. Voy, telefon o'lsin. Assalomu alaykum. Kim birinchi bo'lib? Va alaykum assalom. Bu nima? Hali ancha bor so'rashimga. Alaykum assalom, qizim. Muborak bo'lsin. Birga birga bo'lsin, qizlarim. Chiroyli. Ey, rahmat Mana shu katta. gullardek go'zal bo'lib yuring, ilohim. Erta kunlarda bo'lsa, onam to'lg'oq tutayotgan payt. Yo'q, клубника в шоколаде. Bunisi men tarafdan. Qo'y, qo'ymang. Qani? Unga salom. Tinchlik, xotirjam bersin. O'tirganimiz yo'qolmasin, Alloh ziyoda qilsin. Mani yo'qladingiz, Alloh yo'qlasin. Kecha Xorazmda ekansiz. Ha, o'shaning uchun shaharda ona jim o'tiribmiz, saldan. Я один раз родилась, я один раз уходила. Alisher Navoiyni Husayn Bayqaro viloyatlarini qaragan podsholiklarni sayohat qilganda chiqib chiqib ketadi-da. Haydor, mana bu yerda olib chiqib ketadi degan ekan. Yettilar bor. Tafakkurda yashagan odamga erta kech yo'q. Qayerdan bilishadi mana shu rang? У меня посуда o'zi вся голубая. Ko'rdinglarmi? Bunaqasi yo'q edi. Bunaqasi yo'q. Ha, o'tkazib. Шлейфni ko'rinib turibdi, спасибо тебе. May, sizniki shekilli. Buni ko'radi, ko'radi. Onisini ko'raman. Vau. Красиво. Bulgari. Yo, yo. Endi buni sirg'asini ol. Bir qaraymiz, bir, ikki, uch.